Besh. Mana bu qo'y, mana bu qo'y onasi. Bu shu qo'yni bu o'tgan yilgi bolasi. Ham mana bu ikkita barra bo'lsa, mana boshi oq barrachalar. Mana ana bu barra. И ana bu barra, ana shu qo'yni bachasi и mana bu qo'yni nevarasi. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana. Onasini oldiga keldi ikkita barra ham. Bu ana bu biyisi. O'zim oldingi videoda aytgandek, bu yerda hamma qo'ylar xo'sh, bir-biriga aloqasi bor. Bu boshoq qo'yimizni, ana bu asosan ana shu qo'yimizni o'tgan yilgi ikkita tuqqan bo'lsa, xo'sh, bu barrasi 3 ta tuqqan bo'lsa, u barrasi ham 3 ta bacha ko'targan. Faqat xo'sh, ikkitasi rivojlanmay qolgan. Bittasini tug'di.